Mana bu doirachingizni kelini turibdi. Shuni oldiga mana shu Aytdikmi? Aytdikmi? Dadang turdi, mana shu opam ko'zim ko'rdi uxlab ketdi. Mana shu pichoq bilan kelib tilingni kesaman, chuchingni kesaman. Bir xil bolalar uduq bo'lib qolgan. Qo'rquvdan kechasi joyiga siyib qo'yadigan darajaga borib qolgan. Ular kutib olishda ishonsangiz, voy balajonim, voy asalim deb shunaqa shirin gapiradi. Bir necha yildan beri rivojlangan ekan, biz endi bilyapmiz shu narsani.